Tama so'raganlarga 2007 variant ham bor. Boshda 30 million bersa qolgani variant. Tama so'raganlarga mokra asfalt 2021. Labo so'raganlarga 2021 shorchidan. Udar Tico so'raganlarga 2001 kansanera bor Tico. Damas so'raganlarga 2021 shorchidan. Udar Tico so'raganlarga 2003. Damas so'raganlarga 2009 Muzroboddan. Damas avtomobili Sheraboddan 2011. Vayna Udar Tico so'raganlarga 98. Damas so'raganlarga 2002. Udar Damas so'raganlarga yonaki, Damas sizdan Damas o'zi ham yangi Damas 2021 yangi svitda, yangi Damas chiroyli ko'rinar ekan mana oqqa qaraganda. Kimgadir endi shunaqasi kerak, kimgadir oq kerakdir. Xo'p, yangi Damas 2021 ko'rishingiz mumkin. Mana salondan chiqqan, yaqinda chiqqan ekan. Yap yangi ekan joyi. Hozir ko'rsataman sizlarga. Hozir katta. Xo'p, 474 km yurgan Damas avtomobili 2021-yil. Hali chiqol poli hech narsa qo'yilgan yo'q. Shunday salondan chiqqan bo'lsa, qanday chiqqan bo'lsa shunday turibdi. Xo'p, Lasadaklarga salom yollaymiz hozir. Mana 2021-yil nomeri bilan turibdi, ko'ryapsizlarmi? Mana Damas oladiganlar bilsa marhamat. Mana hali zapaskalar turibdi, gaz pas qo'yilmagan. Biznesda yurgan Damas 2021-yil. Aka nechi bilyapsiz bu Damas? Yangi Damasdi. 85 million so'm baho qo'yaptilar. Albatta kami bor, kelishtirib beramiz albatta. Xo'p, variantlar bormi yo'qmi aka? Faqat naqd kami yo'q. Naqd kelsa sotamiz 85, kelishamiz. Savdo bo'lganmi yo'qmi aka? Nechi savdo bo'ldi? Bermadingiz. 78 dan nari beri 80 bo'lsa kelishamiz, to'g'rimi? Endi gaplashasizlar albatta. Nomerda ayting aka. 97-lik 192 59 59 ha 59 59 nomerga bog'lansalar o'zi ham sviti chiroyli ekan. Oladiganlar bo'lsa gaplashasizlar. Damas so'raganlarga albatta yangi Damas 2021-yil salondan chiqqaniga 15 kun bo'lgan. Yangi Damas olaman deganlar bo'lsa marhamat. Akamiz shorchidan ekan. Xo'p. Mana bu taraflari 2021-yil yangi Damas. Xo'p, biz probi 400 km yurdi endi. Xo'p. Mana ki hali gazlar sokilmagan. Salondan shunday chiqqan, shuni uyga borgan, keyin bozorga kelgan, mana bu yoqqa yurgan, 400 km yurgan, biz probek yangi Damas. Endi yangi Damaslardan tanishtirib o'tay, salonda lekin kapaylar bilan berar ekan. Aka 85 deyapsizmi? Savdo bo'ldimi yo'qmi? Nechi savdo bo'ldi bozorga? Bermadingizmi aka? 82 ga. Nechi pulga beramiz endi kelishtirib? 82 dan ko'tarib beramiz. Telefon nomerda ayting. 88 lik. Necha? 551 07 17 47 17 47 88 lik 551 17 47. Shu nomerga bog'lanasiz. Yangi labo so'raganlarga o'tgan hafta juma kuni chiqqan deb aytamiz. 2021-yil yangi labo oladiganlar bo'lsa marhamat. Sho'rchidanmi aka bu ham? Sho'rchidan ekan akamiz. Labo so'raganlarga 124 km yurgan bor yog'i, biz probik yangi labo. Lekin hali ishlarsa qo'yilmagan, shunday turibdi. Gazlar qo'yilmagan aka? Pachka turibdi. Nechi bilyapsiz mashinani labon? 85 deyapsiz. Savdo nechi bo'ldi aka? 82,5. Bermadingiz. 82,5 ga berilgan yo'q, 85 baho qo'yilyapti. Aka naqd sotamiz, to'g'rimi? Variantlar yo'q. Nomerda ayting. 90. 90lik 746 2652 shu nomerga bog'lanasiz. Va yana Udar Tico so'raganlarga 2001-yil oq Tico kansanera bor Tico avtomobili. Yozgi kuniga kansanerda yoqib, yaxtakina qilib ketasizmi? Mana aka kansanerlari 2001-yil Tico benzinda gaz stavka qilinmagan. Mana aka 59 000 km yurgan Tico avtomobili. Tico so'raganlar chalib uchun kansaner turmas shunday kelib, yana o'tib ketgan ekan. Xo'p, 2001-yil Tico. Polnoradnoy amak. Polnoradnoy. Mana ki balonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Balonlar ham yangi turibdi, 12 lik balon albatta. Xo'p. Amakimiz har bozor yangi-yangi Tico'lar chiqarib o'tib ko'kam. Tashli ham amakimizdan albatta. Xo'p, 59 000 km urgan Tico avtomobili. Tico so'raganlar chanimiz uchun, va esa Tico ishqibozlari uchun oladiganlar bo'lsa bog'lanasizlar, va esa qiziqayotganlar bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar. Dehqon bo'l mashinalardan endi ixchamgina, qulaygina mashinalar. Endi yangi Tico'lar narxi qimmat albatta. Lekin lanjerlar ham dast toza turibdi. 185 ga 70 ga 12 lik balon. Mana orqa qismlari. Tikolar chaqqon, Matizga qaraganda hadoi ko'pga boradi albatta. Amak nechi bilyapsiz buni endi? 5 kami bor.
35 milyon so'm baho qo'yapti, kami bor, kelishtirib beraman. Bir xil qimmat deb o'ylash mumkin, endi kelib ko'rasizlar, tushunga odamni olib kelib, shunga qarab savdo qilasiz. Masalan, 15 ga ham, 20 ga ham tiko bor. Tiko bilan tikoning farqi bor albatta. Oladigan odamlar gaplashasizlar. Nomerni aytingam aka. 91lik 511 9540 shu nomerga bog'lansa, oq tiko ham, bu tiko ham amakimizdan. Tiko so'raganlarga Udar Tiko 2003-yil tiko chiqvozlari uchun qo'ldan kelgancha bugun Dinamo shimozlaridan tiko narxlarini ham tanishtirib o'tamiz. Mana aka radni tikolar. Xo'p, 2003-yil tiko avtomobili Propanda motorlar mana aka yangi turibdi. Aka yurgan qancha buni? 127 ming kilometr yurgan. Misol uchun moypoy yemaydi, hamma joyi yurumkasi olingan, ham benzinda ham propanda. 2007. Aka buni kraskasi qayerda bor? Bitta kirloni ichida ozgina joyda kraskasi bor deyapti. 2003-da 2001 radnoy deyapti. Akamiz ikkita tikolari bor. 155 ga 70 ga 12 lik balon. Aka, akamiz har hozir yangi tikolar olib kelib sotadi. Oladiganlar esa bog'lanasizlar 5 talik skorobka. Mana aka 128 ming kilometr yurgan tiko avtomobil. Mana ichkaridagi stoykalarni ko'rsatsizlarga. Ko'rinyaptimi? Okay. Tikoda ham juda zo'r mashin, ekonomichli mashin. Matizga qaraganda hadovoy zo'r, chaqqon mashinalardan. Endi o'zim ham minganman tiko, shunga qarab aytayapman, o'zimda ham bor. Xo'p, mana aka tiko. Ham benzinda, ham propanda ekan. Mana aka ko'rishingiz mumkin, lanjeronlar top toza turibdi, ha? Aka nechi pul deyapsiz 2003 tikoni? 32 million so'm baho qo'yaptir, kami bor. 32 million so'm aytilish bahosi, kelishtirib beramiz. Savdo bo'lganmi yo'qmi? Yo'q. Savdo bo'lgan yo'q, kelishtiramiz albatta. Va yana Damas so'raganlarga 2007 aka Damasinglar. 2007-yil Damas avtomobili Denovdan. Kraska qanday aka? Boshqa joyda yo'q. Orqa kirlarda kraska bor. Motor qanday? Zadimos qanday? Hadoy qanday aka? Damaslarga tekkan kasal. Zardimosga ozgina ovoz bor. Xo'p, metan qo'yilgan, ha? Metan qo'yilgan, chiqol qilingan, poli qilinmagan. Xo'p, probega 222 ming aka. 2 kurikdan oshiq yurgan Damas avtomobil, ya'ni pul toparlarda bilar. Dehqon bo'lgan mashinalardan yukni olib ketaverasiz. Aka, Damaslar 1 tonnaga chukoladi deysiz, shundaymi? 2007 ekan. Aka. Orqa balonlari ham yaxshi, tishi bor. Metan bor, 65 talik albatta. Xo'p, kraska orqada dedingiz aka? Orqa kirlarda. Orqa kirlarda mana bu tarafda kraskasi bor deyapti akamiz. Xo'p, aka nechi pul deyapsiz 2007 Damas'ni endi? 50 million. Nima qimmat aka? 50 million deyapsiz aka? 50 million variantga klienti bor-da bizga. Ha, 50 million variantga klienti bor, naqdga arzonroq ham bo'laveradi, to'g'rimi? Variantga misol uchun boshda qancha berish kerak? Variantga 30. Boshda 30 million bersa, qolgan variantga ham beraveramiz, to'g'rimi? Nomerni ayting aka. 99lik 424 59 47 nomerga bog'lanamiz. Endi variant esa qimmatroq bo'ladi, to'g'rimi? Naqdga arzonroq bo'ladi. Kelishtirib beramiz, oladiganlar esa bog'lansa. Denovdan akadamiz? Nomerni ayting aka. 99lik 424 59 47 nomerga bog'lanasizlar. Damas so'raganlarga Mizrobotdan kelibdi akamiz, Damas sotaman deb, bagajlik Damas. Yili 2009mi aka? 2009-yil Damas, 4 balon yangi. Motor qanday aka? Motorlar zo'r, 4 balon yaqinda qo'yilgan yangi, motorlar zo'r deyapti. Damas olaman deganlar bo'lsa, marhamat. 2009-dan yili. 2009. Qancha yurgan aka probegi? Nechi kurik? 6 kurikdan oshgan ekan. Magnitofonlar qo'yilgan. Xo'p. Damas oladiganlar bo'lsa marhamat, quyoshga parda qo'yib qo'yibdi akamiz. Mana salon ichlari. Xo'p, 2009-yil Damas avtomobili polik chiqollar qilingan. Xo'p, eshigi ozroq lufti bor ekan, 65 talik temir metan ham qo'yilgan. Damas oladigan bilan chaqirimiz uchun talablarga binoan mana aka yukka tashilgan Damaslardan biri. Tevaga bagaj ham bor albatta. Aka, nechi pul deyapsiz 2009 Damasni? Endi 55 million so'm aytilish bahosi deyapti amakimiz, so'raydi deyapti. Kraskalari bor ekan, ha? Kraskasi orqada ozgina bor. Orqada ozgina bor, ha? Xo'p, 55, mana bu taraflar tekkan joylari chiqarmaganga shunda turibdi, ha? 55 million deyapsiz, kelishamiz, to'g'rimi? Variant bormi yo'qmi? Variant yo'q. Naqdga faqat. Nomerni ayting amak. 97lik 243 0104 nomerga bog'lanasizlar. Endi Damas so'raganlarga Sherobotdan 2011-yil Damas avtomobili. Xo'p, kraskasi qayerda edi aka? Mana shu tarafda, shu tarafda kraskasi bor. Qolgan joyida kraska yo'q. Balonlari yangi, mana ko'ryapsizlar.
Damas olaman deganlar Usmon Ahmad 2011 174 ming kilometr yurgan Damas avtomobili. Damas so'ragan bilan chamamiz bor albatta. Mana tevalarga kolonkalar qo'yib, chiroyli chiqqan polilar qo'yibdi. Aka motor qanday, hadoy qanday? Hadoylar qilingan temir metal. Bolalar ko'rayapsizlar yangi 175 ga 70 ga 12 lik balon. Xo'p. Bu taraflarni ko'rsatdi. Xo'p. Aka, moshin nechi bilyapsiz bu? 2012 dizan, 11 mi yo? 2011. 2011 yil Damas avtomobili. Xo'p, metallar qo'yilgan, chiqol poli qilingan, motorlar zo'rda dizan. Hadoylar qanday hadoylar? Zadi moslarga zo'k yo'qmi shunga? Nechi bilyapsiz aka endi 2011 da? 60 deyapman, 45 so'rab beraman. 60 baho qo'yapti, 45 ga bergan yo'q. Endi kelishamizda, to'g'rimi? Variant qanday? Variantda naqdga. Nomerda ayting aka. 94-lik. 94-lik. 467. 89, 88 nomerga bog'lanamiz. Variant yo'q, naqdga aka. Damas so'raganlarga, Damas birinchi vipskasi 2002 yil Damas avtomobili. Damas olaman degan bo'lsangiz, bo'lsa marhamat. 2002 sari sedan aka. Kuzib qanday aka? Kraska bor baribir. Shpakalov kelgan krasovka bor, ha? Polni emas. Polni emas, kamroq. U necha foizlar bor taxminan? 30% kraskasi bor. Xo'p, chiqol polilar bor endi. Manaqa chiqollar sal yangiroq ekan. Aka yurgan shumi 252 000 mi? 252 000 km yurgan Damas avtomobili sara sedan. Aka ko'rishingiz mumkin. Bolalar sal charchibdi aka. Bolalar charchibdi. Aka. Xo'p. Aka motor qanday? Hadoy qanday? Zadi moslar qanday? Zuk bo'lmi yo'qmi aka? Ulamaydim zadi moslar. Zadda moska ozo ekan. Xo'p, metan aka 65 talikmi? 65 talik temir metan qo'yilgan albatta. Xo'p, mana kim taraflari. Endi chaqa-chuqa ishlari bor ekan uni. Mana qotirish kerak ekan. Shpakalovka kraska yegan joyi bir 30% deb takamiz. Aka, aka nechi bilyapsiz Damas'ni endi? 35 million deyapsiz, 2002. Endi kelishtirib beramiz, 35 ham bir xil qimmat bo'lishi mumkin. Savdo nechi bo'lgan? 30 million 700 ga bermadingiz. Kelishtiramiz albatta. Nomerda ayting aka. 99-lik. 150-lik. 98 nomerga bog'lanasiz. Ha, nomerni boshqa aytar ekan, 151 dedingiz ha? 91-lik. 99-lik, 150-lik 1. 98 nomerga bog'lansa 151 ekan. Oladiganlar bo'lsa, bog'lansa kelishtirib beradi. 30 millionga bermadingiz aka? Variant qanday aka? Variantga bir oygacha kutamiz. 30 million 700 ga bermagansiz. Aka 30 million 700 zo'rki bermadingizmi? Hozirroq bor. Mana tikot so'raganlarga qizig'idan ketdi akamiz tikot olib kirdi bozorga sotgani 98 faqat benzinga yurgan tiko. Aka ustini qora kras qilganmiz deyman. Tex pasportga bormi yo'qmi? Bor-a. Qo'shimcha jihozlar yozilgan edi. Qora qilingan ekan. 98 tiko. Propan qo'yilmagan aka umuman. Umuman propan qo'yilmagan faqat benzinda yurgan. Xo'p, motor qanday aka? Motor udar, ha? Xo'p, akkumulyator ham yangi turibdi. Xo'p, qancha yurgan aka bu tikob probega? Xo'p, oldi balon yangi ekan aka, charm ham balon qo'yibsiz oldiga. Ikkita yangi qo'ydingizmi? Yangi. Ikkita yangi balon qo'ygan. Xo'p, amortizator hadoylar yangi. Bu teva qismlar qora, ha? Ovozmi tevadan orqadan ko'rsa, endi chiroyli ko'rinar ekan, ha? Bizga ham bitta tikob bor. Shuni tevasi qora qilsam, buni Samarqandliklar, vodiyliklar juda chiroyli qilganda, ko'rganmisiz internetga? Xo'p, mana ketdik. Ansamonchilar mana shu darka aka. Bu mali Kobalt rullar aka. Probeg 150 ming yurgan. Mana aka akamiz ham menga o'xshab tikov qiziqar ekanlar. Mana tikov qismlari ichlari polni. Aka nima qilgan ekan samerlarda? Polni qo'shimcha nimalar qo'yib. Aka mashin qanday hadoylari? Mashin hadoyi yaxshi. Aha. Motor zo'r. Motor zo'r, ha? Yo'lga yurish kerak. Faqat gazni qo'yib minish kerak. Bu nimani sindalar? O'zingini qildirgansiz-a sindalarni? Xo'p. Anaqa tikov so'ragan bo'lsangiz uchun, tikov shifozlari uchun hali benzinda ekan, gaz qo'yilmagan tikov avtomobili. Mana spoiler Spartakini qo'ygan gaz, o'zingizga qo'ymagan gaz-sa, o'ziniki 300 ming turadi. Men qo'yganman albatta. Spartakka yaxshi turibdi. Belga yana belbog'ni qo'ysa bo'ladi. Shu spoilerlar juda qimmat, topish qiyin-da. Nechi bilyapsiz aka bu tikovni endi? Lanjironlar qilingan ekan, ha? 25 million so'm akamiz baho qo'yapti, 98 ha? Kelishtirib beramiz. Gulishni mana shu darka aka, buni qarang. Mersmi deyman gulishni.
25 de yapsız. Kiliştir veremiz avlatta. Savda ne için böldü? Savda yendiz ha. Maşını kurtarıp yendimize maşını satacak bir daha. 25 milyonsın bahaklı yaptılar. Kiliştir veremiz yaptı. Numar da edin. 97'lik. 137. 96.00. Şu numara gibi bağlanalımız. Variant kandı? Variant yok. Fakat nakke, şitarege. Adres kayır? Kızırı'dan iken olup görürse bağlanırsa. Kızırı'dan mısınız? Mol koyuyken batır kılıyoruz. Farkı olmadı mı? Böyle.